Assalomu alaykum, hurmatli aka-ukalar, ustozlar. Mana bugun sizlarga sotiladigan torlarni ko'rsatamiz. 3 xil torni ko'rsatamiz bugun sizlarga. Tut daraxtidan yasalgan, o'rik daraxtidan yasalgan va yong'oq daraxtidan yasalgan torlarni ovozini farqini o'zlaringiz ko'rasizlar. Shu ikkala torimiz sotiladi. Bu sadafli tor sotilmaydi. O'zlarimizga yaqin akamizning torlari, o'zlarimiz yasab berganmiz bundan 5 oy oldin. Mana endi ovozlarni chalib ko'rsatamiz, o'zlaringiz farqini sezasizlar. O'zlaringiz kommentariyada fikrlaringizni qoldirasizlar, qaysi birining ovozi jarangli bo'lsa. Mana endi bir boshdan chalib ko'rsatamiz. Bu o'rik daraxtidan yasalgan tor. Mana ovozlariga baho beringlar. 2008-yilda yasalgan tor. Mana jarang qolish. Mana endi ikkinchi torni ko'rsatamiz, yong'oq tor. Yong'oqning ham ovozlari jarangli zo'r. Mana endi yangi yasalgan torimiz. Bu ovozlari xudo xolasa jarangli zo'r tor. Hali chalingan sari ovozlari bundan ham jaranglab ochilib boraveradi. Mana ovoziga o'zlaringiz baho berasizlar.
bo'lsa shu torlar sotiladi. Kimga yaxshi tor kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu torlarni tavsiya qilamiz. Bu Ozarbayjon torini boshqa torni solishtirib farqini ko'raverasizlar. Mana hozir 3 ta tor bilan solishtirib ko'rdik. Qaysi biri yoqqan bo'lsa, o'zlaringiz kommentariyada fikrlaringizni qoldirasizlar.